Assalomu alaykum. Qo'shko'pir tuman davlat xizmatlari markazi bo'lim boshlig'i Matyakubov Umidbek Rahimberganiyevman. Sizlarga shuni ma'lum qilamanki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 14-noyabrdagi biznesni yuritish hamda litsenziyalash va ruxsat berish tartib-taomillarini soddalashtirishga doir navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi 214-sonli farmoniga asosan 2026-yil 1-yanvardan boshlab quyidagilar belgilandi. Biznesni 15 daqiqada boshlash tamoyili asosida tadbirkorlik subyektlariga davlat ro'yxatida o'tkazish, bir vaqtning o'zida elektron raqamli imzo kalitini berish, bank hisob varaqlarini ochish hamda ularni faollashtirishga ariza qoldirish, ayrim faoliyat turidagi litsenziyalar, ruxsatnomalarni olishga yoki xabarnoma yuborish, ko'chmas mulkni ijara shartnomasini rasmiylashtirish, qo'shilgan qiymat solig'i to'g'risidagi to'lovchi guvohnomasini olish, onlayn tarzda nazorat kassa mashinalarini ravishda xarid qilish va ularni soliq organlariga ro'yxatga olishga ariza yuborish, yuridik shaxslarni rahbarlarini tayinlash va ularni yagona milliy mehnat tizimi idoralari orqali dasturiy apparat kompleksida hisobga qo'yish. Biznesni 15 daqiqada boshlash tamoyili doirasida tadbirkorlik subyekti har bir xizmatdan o'z tanlovi asosida ixtiyoriy ravishda foydalanadi. Tanlangan xizmatlar bo'yicha QR kod orqali to'lovni amalga oshiradi. 2026-yil 1-yanvardan boshlab yakka tartibdagi tadbirkorlarga firma nomiga ega bo'lishga ruxsat beriladi. Yakka tartibdagi tadbirkorlarga birlamchi ma'lumotlarni, ya'ni ism, familiyasi, otasini ismi o'zgartirilgani to'g'risida bepul amalga oshiriladi va elektron hamkorlik tizimi orqali yo'lga qo'yiladi. 2026-yil 1-martdan boshlab litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari sohasidagi huquqbuzarlik sodir etganlik uchun yuridik shaxslarga jarima qo'llanilganda ularning mansabdor shaxslarga ma'muriy javobgarlikka tortish tartibi bekor qilinadi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.